18 yildan buyon markazlashgan ta'minot korxonasidan beriluvchi issiqlik va issiq suvni ko'rmagan Jizzax shahrining Zargarlik mahallasi aholisiga issiqlik energiyasidan qarzni uzish bo'yicha ogohlantirish xatlari berildi. Bu haqdagi tafsilotlar bilan men Sadiriddin Ashur. Jizzax shahrining Zargarlik mahallasidagi ko'p qavatli uylarda yashaydigan aholi Jizzax issiqlik davlat korxonasi rahbari Abduhamid Toshbulov nomidan issiqlik energiyasiga bo'lgan qarzdorlikni to'lash haqida ogohlantirish xati oldi. Bu xatda korxona aholini 2011 yil dekabr oyigacha foydalanilgan issiqlik energiyasi uchun qarzini uzish, aks holda qarz sud ijrochilarining Jizzax shahar bo'limi orqali ustama foizi bilan undirib olish haqida ogohlantiradi. Ismi sir qolishini so'ragan iste'molchilardan biri Jizzax issiqlik korxonasining bu maktubidan taajjubga tushganini Ozodlikka aytdi. Bizda Jizzax shahrida issiq suvga deb to'lov qog'ozi keldi. Bizning domda issiq suv adashmasam 99 yilda uzilgandi. Oradan 18 yil vaqt o'tdi. Bir yashar chaqaloq yigit bo'ldi. Endi lop etib qarzdorsan degan xat kelib turibdi. Bunga kulishingni ham yig'lashingni ham bilmaysan, dedi Jizzaxlik iste'molchi. Zargarlik mahallasining ko'p qavatli 40-uyida yashaydigan boshqa bir iste'molchi esa ogohlantiruv xatini ko'tarib Jizzax issiqlik korxonasiga shikoyat qilib borgani, ammo bundan samara bo'lmaganini aytdi. Men qo'shni bilan borib aytdik. Qanaqa qarz, qayerdan olding mening 500 ming so'm qarz ekanligimni deb so'radim. Bir mulozim aytdiki, avval issiq suvga va isitish mavsumiga to'lagan pullaringiz kvitansiyalarini olib keling, tekshirib ko'ramiz dedi. Hoy bola, oradan 18 yil o'tib ketgan bo'lsa, hamma isitishdan tamoman umidini uzgan bo'lsa, kim senga kvitansiya saqlab o'tiradi desam, men bilmayman, bo'lmasa to'laysiz dedi. Bir so'm ham to'lamayman deb janjal qilib keldim va prezidentning virtual qabulxonasiga yozib yubordim, dedi Jizzaxlik iste'molchi. Uning aytishicha, markaziy isitish tizimining qozonxonasi ishdan chiqqandan keyin uylarga bir tomcha ham issiq suv berilgani yo'q. Odamlar uylardagi isitish batareyalarini chiqarib tashlagan yoki metal yig'uvchilarga sotib yuborgan. Jizzax issiqlik davlat korxonasi rahbari Abduhamid Toshbulov Ozodlik bilan suhbatda aholiga ogohlantirish xatlari yuborilganini tasdiqladi. Mashinalar haqiqatan norozi bo'lyapti, virtualdan chiqyapti, viloyat hokimiga shahar hokimiga chiqyapti. Aytyapmiz, keling, aktivlik qiling, shumozlik bo'lsa tushuntiramiz. Joyga chiqilyapti, tushuntirilyapti, tushuntirilgandan keyin tushuntirish xatlari olmayapti haqiqatdan. Nega tushunmovchilik bo'lyapti? Qozog'ona to'xtagandan keyin bizda hisobda narsa bo'lmaganda, eski qarzdorlik qolib ketgan, uni oxiri to'lamaganda vaqtida, dedi Abduhamid Toshbulov.